Tuğluq Tömürxan, Abduvali Ali. Xatimə. Əmir Tömür Körəgandan kəlgən məktub. Bir yamanlıq, bir yaxşılıq, egiz bir bulub kəlgən. Bir qaranğı, bir yoruq tündən keyin kəlgən. Uyğur xalq tarixi qoşaqlardan. Miladiya 1358-yili köz fəsli. Kişilər adətdə köz fəslini Qazan fəsli dəpmə atışıdı. Bu yıl Mara Ünhəyyərinin şimalıdakı çaylarda köz adətkidən baldur gəldi. Vadilardakı üzümzarlıq və anarlıqlardakı meyvelik daraxtlar yaz boyu mol bolğan meyvelərdən allaqaçan ayrılğan, şaxlarda zapirandak sarğıyıb yenik midirlab turğan, anda sanda quruq yupurmaqlarını hesabqa almaganda xeyli burunla yalаңaşlanıb qalğan idi. Biroq Mara Ünhəyyərinin ən cənubiga joylashgan Kesh shahrida bo'lsa, ahvol boshqacha edi. Bu yerga Mara Ünhəyyərinin shimolidagi Samarqand tarafdan keladigan cho'ng yo'lning bo'yida qator-qator qad ko'tarishib turishgan egiz chinar, qomatlik sarvi, yil bo'yi ko'kiribli turadigan sanubar, kumushdek oq va kichkina yopirmoqliq ko'rkam Lisa Tinayir qatorliq daraxtlar bo'lsa, kech ko'zdimi xuddi navbahordagidek yashirib turadi. Tarixda shahri Sabiz deb atalgan bu Kesh shahri qadimgi zamonda to'limi baxtiyor va gullab yashnagan avod shahar edi. Chingizxon istilasida Mo'ng'ul lashkarlari bu shaharni vayron qilib tashlagan bo'lsa-mu, keyingi chaqlarda Barlas ulusining Ko'ragan urug'idagi Amir Qarachar Bahodirning quliga o'tgandan keyin boshqalardan gullanishga boshlagan edi. Chag'atay xon Amir Qarachar Bahodirning ko'rsatgan to'kpi tortiqlarini mukofotlash yuzasidan Kesh Naqib viloyatlarini uning jamoatiga baxshanda qilib bergandan keyin bu joylar Ko'ragan urug'ining oti miros ziminiga aylandi. Amir Tarag'ay Bahodir jamoatining Ko'ragan deb atilishidagi sabab mundaq edi. Rivoyat qilinishicha, bir vaqtlarda Buyuk Jahongir Chingizxon Eronni istilo qilib bo'lgandan keyin o'zi besib olgan ziminlarni o'zining 4 o'g'liga bo'lib berganda Mang'lay Suyar, Ediqut Ulug' Uyg'ur eli, Mo'g'uliston va Mara Ünhəyyər qatorliq joylarni ikkinchi o'g'li Chag'atayga so'rg'al qilib berdi. Hamda o'zining Qarachar Noyan ismli bir sarkardasini qo'shib, uningga vazir qilib tayinladi. Qarachar Noyan Chag'atayning qizini elib, uningga kuyovul bo'ldi. Mo'ng'ullar kuyovulni Ko'ragan deb ataydiganligi uchun kishilar Qarachar Noyanning jamoatidagilarni Ko'ragan urug'i deb ataydigan bo'ldi. Amir qazg'in Barlas aralab karbiy yurishlarni qilib turadi. Ammo shuning bilan birga pat-pat cho'ng bazma ziyofatlarni o'tkazib turadi. U o'zining isyonchi qarindoshlarini bostirish uchun to'xtovsiz urush qo'zg'ab turadi. Ular bilan yarashish uchun yana bazma ziyofatlarni o'rinlashtirib turadi. G'albilardan esankirab, besh qaygan va bulangchilik zimin bosqinchiligi bilan kun kechirishga odatlangan Barlas qabilasining ulus begi Amir Qazg'in garchi Chag'atay saltanatini xolamay e'tirof qilib, Chag'atay xoni Tuğluq Tömür bilan yarashgan, uning o'zining hukmdori deb tonib, Mara Ünhəyyər bilan Almaliq o'ttirsida qisqagina birlik kelish vaziyatini shakllantirgan bo'lsa-mu, ammo bundaq vaziyat uzoq so'zilmaydi. Chunki ular ota-bobolardan tartib Mara Ünhəyyərdə yashab kelgashga allaqachon turklashib bo'lgan. Shunga Barlaslar uchun bu zamin tar kelib qolgan edi. Chag'atay saltanatining bo'yin turqidan ayrilib chiqib, o'z oldiga mustaqil mamlakat bo'lib, saltanat surishdek qari niyati Barlas ulus begi Amir Qazg'in Barlasni zodi tim tatqizmayotdi.
Shahri Sabizning janubiy tarafiga to'g'ri keladigan Ahaqliq degan to'pilikda Amir Tarag'ay Bahodirning 50 tanapliq bir bog' hovlisi bor edi. Bu bog'da o'rik, ujma, jinasta, amut, nashbut, ulja, chilan, jigda qatorliq mevalik daraxtlar o'stirilgan bo'lib, ishqilib iqlimda bor bo'lgan mevalik daraxtlarning qaysini izlasangiz shu xildan tepiladi. Osmonda yulduzlar charaqlab turgan tiniq ham salqin kuz kechasida atrof shunchalik jimjit va pinhon ediki, vadi tarafdan so'qiyotgan illiq, mayin shamolda turgan odamning teni shundoq huzurlanib, yayrab ketadi. Mana bugunmi shundoq yaqinliq, salqin va oydin kuz kechalarining birisi edi. Astarliq qilin nimchisini yimchiqlab olgan Amir Tarag'ay Bahodir uyqusini ichib, ko'lning o'ttirsidagi aynaklik shipangda kecha manzarasini tomosha qilib o'ltirgan edi. Osmonda 15 kunlik to'lin oy ko'k qarida esib qo'yilgan panusdek atrofni yo'rtib turadi. Bugungi kecha manzarasi haqiqatan go'zal edi. Mulozimlarning bemahal yetib kelishi Bahodirning ko'ngil aromini buzib tashladi. Mulozim uning oldiga kelib, Amir Hoji Barlasning ko'rishmoqchi bo'lib, mehmonxonada uni kutib turganligidan xabar qildi. Amir Tarag'ay Bahodir Shipangdan qaytib mehmonxonaga kirdi va inisi Barlas amirlardan birisi bo'lgan Amir Hoji bilan quchoqlashib ko'rishdi. Mulozim dasturxon silib non bilan choy keltirdi. Ondan Akufka ikkisini mehmonxonada yolg'iz qoldirib chiqib ketdi. "Tan sahatingiz yaxshimi?" deb so'radi Tarag'ay Bahodir uningdan. "Jahonning ichi tinchlikmi? Jiyaningiz yaxshi turyapti?" "Inshaalloh, Amirzodam, sizga alayda salom aytishimni topiladi. U hozir Amirning xizmatida bo'lg'ashqa mening bilan birga kelolmadi. Sizni bak ko'rgisi bor ekan. Lashkar boshqarish ishlarida ko'zi pishib qoldi uning. Alloh xolisa buningdan keyin o'z istidatini joriy qildirdiganga nima sorun hozirlangusi. Mashaalloh, aytqiningiz kelsin ilohim. Ha, Amirning sarayida nima yangiliklar bor? Bemahal kelib sizni parakanda qilib qo'yganimga bakmi xijolatman", dedi Amir Hoji Barlas Amir Navarus bilan. "Men oldingizga bir ish bilan sizni izlab keldim. Ha, qani bemalol so'zlavering. Ba'zi xabarlardan qaraganda Amir qazg'in isyon ko'taradigan o'xshaydi. U Tug'luq Temirxonga qarshi urush qilish taraddudida hadab atrofiga lashkar to'plash bilan mashg'ul bo'lmoqda. U ko'ragan urg'itkilar bir tuman lashkar berislar deb hadab meni qistavotidi. Ha, ish mundaqdan. Aslida bu xonning Mahara Unhayerga lashkar tortish uchun fursat kutayotganiga uzoq bo'lgan edi. Agar ish siz aytgandek bo'lsa, uningga tepilg'usiz bir bahona bo'lib berdi-da. Shuni demamsiz?" dedi Amir Hoji Barlas Amir Tarag'ay Bahodirning so'zini qo'llab. "Tungiz yilidagi yig'iliqda Chag'atay xoni Qozon xon bilan Amir Qazg'in tarafidan o'ldirildi. U buni ozdab hala bugungi kunda urush qo'zg'ashga tamshilayotdi. Shundoq bo'ladigan bo'lsa, biz qanday qilishimiz kerak? Uningga lashkar berimizmi, bermaymizmi?" "Hay, meningcha bir ishimizga ish tepib olmasak bo'ladi-ku. Hurmatli inim, mening sizga beradigan maslahatim shuki", Amir Tarag'ay Bahodir o'ylanib turib. "Baya aytgan so'zimdan sizga ma'lum bo'ldi deb o'ylayman", dedi Amir Tarag'ay Bahodir o'ylanib turib. "Amir Qazg'inning bundaq bo'lmag'ur ishini men qo'llamayman. Chunki bizga hozir eng kerakli narsa yig'i emas, balki tinchlik, Mahara Unhayerning osoyishligi. Xuddi sovuq kuz shamoli vodiga besib kirsa,
kök yupurmaqlarını sarğaytып gazan qilib tashlagandek Әмір Қазғынның vaqtsiz urush qo'zg'ishimi el ulusining tinchqini turmush aromining buzilishiga aram yandırgan ro'zg'or chirig'ining bemalol o'chishiga sababchi bo'ldi. Buningdan siz shuni yaxshi bilingki, Әмір Қазғын hozirgi vaqtda xonga qarshi turish, isyon ko'tarish natijasida aslida zulm-zulmat ichida azob tortayotgan el ulusining tinch, xotirjam turmushiga buzg'unchilik qilib qolmasdan, balki butkul Chag'atay mamlakatining miqyosidami ma'lumotchilik yuz berishiga sababchi bo'lib qoladi. Bundaq bo'lganda bir zolim o'rniga yuzlagan zolimlar chiqib, el ulusning beshida yangoq chiqishga boshlaydi-da, aram tinchigan elning maishat xotirjamligini vayron qilib tashlab, xalqni halokat girdobiga ishtirdi. O'ylab beqing, bundaq bo'lsa kimlar ziyon tortib, yana kimlar qanchalik foyda ko'rar? Hürmetlik ağa, men xuddi siz o'ylagandek o'yladim. Biroq jiyanim Amirzade Tömürning Әмір Қазғынның sarayida xizmat ekanligini hisob qilib, lashkar berishni oshkora rad qila olmadim. "Nayt to'g'ri qilibsiz", dedi Әмір Tarag'ay Bahodir. "Men bu bayatin masalaning mushu nozik yerini o'ylab qildim. Bilmadimki, siz bu ishga menga qanday maslahat bersizkin? Mening o'yimcha, Әмір Қазғын xonga urushni darhol qo'zg'ay olmasligi mumkin. Nima uchun? U texi o'z atrofiga keng ko'lamda yig'iliq qo'zg'ay olgudek darajada yetarli qo'shin to'plab bo'lolmadi. Buning uchun uningga ma'lum vaqt ketadi. U bu maqsadda Dashti Qipchoqdagi O'zbek xondan yordam so'rab, odam mangdirgan bo'lsa-mu, uningdan ta hozirgacha aniq javob kelgani yo'q. Demak, Әмір Қазғын yig'iliq qo'zg'ashda yetarlik darajada kuch to'plab bo'lg'ichilik orliqda o'z niyatini yoshirish uchun o'zini bir mazgil yanala To'g'liq To'mirxonga sodiq tarafdor qilib ko'rsatishga majbur bo'ladi. Biz xonga uning yovuz niyatini ma'lum qilishimiz lozim, deb o'ylayman. Bu yil yozda xon menga alayda maktub avatib, Chag'atay ulusining birligini qo'g'dashda, Mara Unhayerning tinch asoyishligini saqlashda o'zining hammadan bakrak biz ko'ragan urg'utkilarning himmatiga taydiganligini aytibdi. Shunga bizmi Chag'atay ulusining birlik, ittifoqligini xuddi ko'z qarchug'imizni asirgandek asraydiganligimizni, Mara Unhayerning tinch asoyish bo'lishini xohlaydiganligimizni, yig'iliqni xohlamaydiganligimizni bildirish yuzasidan xonga maktub yo'llasakmikin deb o'ylayman. Hürmetlik ağamның mening bu maslahatimni ma'qul ko'rish-ko'rmasligi menga texi noma'lum. To'g'liq To'mirxon xatina 443 betdan boshlandi. Biz oldi bilan Amirzade Tömürbegning fikrini anglab baqayli. Qani u bizga qanday maslahat berarkan? Shunday qilib Әмір Tarag'ay Bahodir bilan Әмір Haji Barlas ikkisi tang suzilgicha suhbatlashib o'tirdi. Ko'ngillar bo'ladigan bola 15 yoshida belimidi deyishdi. Әмір Tarag'ay Bahodirning o'g'li Tömürbeg 15 yoshga kirgan yili uningga otasi tunji qatim ishinib vazifa topshirdi. Uning o'zining Shahrabazning usti tarafidagi ahaqlik degan qo'rg'oqqa da'va dasturi ishlarini tahqiq qiladigan mahalla beki qilib tayinladi. U o'g'lining kuchiga to'laroq uning zehnining o'tkirligiga ishonadi. Keyingi chaqlarda Әмір Tömür bu ish to'g'risida to'xtalganda, men 15 yoshimda o'zimda bir xil favqulodda hukmronlik va büyüklük alametleri barlığını his qilgan edim. Oldimga darhol aytib kelgan har bir kishini bilinerlik darajadagi g'urur va layoqat bilan qabul qilib holiga yetdim. 18 yoshimda o'zimning ot minish va ovchilik hunarlari ustida ko'proq bosh qotiradigan bo'ldim. Balog'atga yetgandan keyin umrimni Qur'on o'qish, shaxmat, shatranj o'ynash, ot minish mashqlari bilan o'tkazadigan bo'ldim degan edi. Әмір Tömür mahalla beyik bo'lib ancha uzun o'tmay bir to'ga botliqini talishib, so'qishib qolgan ikki qo'shnisinin davosini so'rashga keldi.
bu mening Tögenning botilig'i edi, deb arz qildi qo'shnilarning birisi. Muni kishi mening botilig'im edi deb uni meningdan tortib olmoqchi bo'lyotdi. Bu odamning gapi tehi tugmay turibdi. Qo'shnilarning yana birisi heliqi botliqqa kappida esildi-da, "Yo'q, bu mening botlig'im. U mutahamlik qilib mening davatidi" debla heliqi botliqni yetlab mangmoqchi bo'ldi. Tömirbek bu ikki qo'shnisining gap so'zini sabr taqat bilan anglab bo'lgandan keyin Yasavullarga "Sizlar darhol bu ikkisining uydagi hingan tugini udilmish yerga yetlab kelinglar" deb amr qildi. Yasavullar ikkisining uydagi hingan tugisini yetlab kelgandan keyin Tömirbek Yasavullarga "Botliqni bog'lab qo'yib toza uringlar" deb amr qildi. Yasavullar heliqi botliqni qo'lidagi sabanda bilan toza savg'ili turdi. Tayoqqa chidamagan bechora botliq noli qilib bo'zlab ketdi. Botliqning nolisiga chidayolmagan o'riq bir hingan tugini heliqi botliq bilan tang bo'zlashga boshladi. Buni ko'rgan Tömirbek darhol "Bo'zlagan hingan qaysidan bo'lsa, botliqmi shuning bo'ladi" deb hukm qildi. Natijada bundaq adillik bilan chiqarilgan hukmga botliqning egisiga qoyil bo'lib qolmasdan, mushu yerda ishni ko'rib turganlarmi chin dilidan qoyil bo'lishib, 15 yoshlik bu mahalla begining aql parasitiga apirin o'qimay turolmadi. Boshqalar Tömirbekni kichik, beshidan ish o'tmagan, tantak, oq tumshuq deb ko'zga ilmasimi, ammo u o'zining azaldan bunday qaragan emas. Amir Tömür to'mirida issiq qon mavj urib turadigan, yosh, kuchlik, zehni o'tkir bir bahodir bo'lib yetishdi. So'qib turadigan yuragi uni yerib charchashning nimaligini bilmaydigan qilib ugatgan edi. Qozonxon o'ldirilgandan keyin Mara unhaylar qaraqsiz qilib Barlas Suldus amirlarining bash-bashtaqligi bekni kuchayib ketdi. Bu ma'lumotchilikni o'ngshash uchun xuddi qadimqilarning Namrat uy chivar kilimga muhtoj, Malmon chivar sarkartiga muhtoj deb aytganiga o'xshash bir dana yo'lboshchining o'ttirg'i chiqishi to'limi zarur bo'lib qolgan edi. Faqat To'g'liq Temirxonninla mamlakatni parchalanish xavfidan qutuldirib chiqa oladiganligini to'nib yetgan Tömirbekning hozircha Barlas Ulusbegi Amir Qazg'inning Chag'atay saltanatiga qarshi isyon ko'tarishni qo'llamaydi. Uning ustiga Barlas ulusining huquqli beklardan birisi bo'lgan tag'isi Amir Hoji Barlas intayin qobiliyatsiz, ishchitar odam bo'lg'ashqa, uning hozirgi ma'lumot vaziyatni o'ng'ishay olishi sadi mumkin emas edi. U o'zining bu o'yini otasi Amir Tarag'ay Bahodirga aytdi. Otasi uni qo'llab, darhol qo'llab-quvvatladi. Tömirbekning muddaosi vaqtincha bo'lsa-mu, tag'isi Amir Hoji Barlasning muddaosi bilan bir yerdan chiqqanligi uchun ular Tömirbekning nomida To'g'liq Temirxonga maktub avatmoqchi bo'lib kelishdi. Tömirbek bu yigitni tunji qatim Amirning saroyining darvozasi oldida ko'rdi. Shu kuni u Amir Qazg'inning topshirig'ini o'rinlash uchun darvozadan otliq chiqib ketayotgan edi. Udul tarafdan bir otliq sipa qo'lidagi qilchini o'ynatgan peti yo'l yoqsida aptob sinib o'ltirgan bekorchi qeri cho'rlarga eg'ir so'g'larni yutishib, daryodan suv ilib qaytishayotgan xotin qizlarga paskini suv patqoqlarni chachirtib, etini chaptirgan peti Udul saroy darvozasi oldiga chepib keldi. Uni yiroqdan ko'zitib turgan Yasavullar uning oldini to'smoqchi bo'lib, nayzlarni qaychilashtirib tutib turishdi. Saroyning darvozasi ochiq, taxt ko'rib tushiriklik bo'lsa-mu, saroyga hech qanday kishini tekshirmasdan kirgizishga bo'lmaydi. "Yo'lni bo'shat, bo'lmasa beshingga qamchi yeysan" deb qahr qildi heli qispa qantisini Yasavullarning beshida o'ynatib turib.
bir yasavul uni to'xtatmoqchi bo'lib itining tizginiga esladi. Beshiga tarsida qilib tekkan qamchining zarbisidan pulangida o'rilib tushdi. Boshqa yasavullar uningga yaqin kelishga zoti jur'at qila olmadi. Heliqi Sibahning bu zo'ravonligini ko'rib, zodili chidab turolmagan Tumurbek etini tivitibla Heliqi Sibahning oldiga o'tib ko'rdiki, u texi burda xat tortmagan, o'zi to'limi kelishgan, bo'yi silva bir yigit edi. "Hey talla, o'zing kimsan? Tezdan nam amalingni ma'lum qil", deb baqirdi Tumurbek Heliqi yigitga qo'lidagi nayisini tanglab. "Bo'lmasa, qo'limda beajal o'lib ketsam, o'ligani yig'ishtiradigan odam chiqmay qolmasin yana." Yigit Tumurbekning savoliga javob bermasdan yenidagi qilishni shartida sug'urib olgan beti uning qishiltib, "Ikkimiz qadimgi zamondagi bahodirlardek elishimiz", dedi Tumurbek. Uningga askartib, "Bir-birimizga o'q atmaymiz. O'q atsak atrofdagilarga tegib ketib, nahaq xun to'kilishga sababchi bo'lib qolamiz." U shundoq degunicha Nuriski o'qiya sadig'ini o'qdanlari bilan qo'shib yerga tashladi. Bekorchi odamlar bu ikkisining elishishini ko'rish uchun darhol halqa shaklda o'g'irlashdi. Bu chog'da Tumurbek nayisini qo'lga elib, Heliqi yigit bo'lsa qo'lida qilichini o'ynatib, bir-biriga shiltib turishadi. Tuyuqsiz Tumurbek yigitning so'l tarafini ko'zlab, shiddat bilan bir nayiz urdi. Yigitni bo'sh kelmasdan, nayiti chapdastlik bilan uning nayisini qo'lidagi qilich bilan bir uribla chetga qiqib tashladi-da, qaytirib Tumurbekning o'ng yelkasiga shiddat bilan bir qilich soldi. Qilich savutni kesib o'tib, uning yelkasiga bir ilik batdi. Qattiq og'riq Tumurbekning beshidan kirganicha tapinidan chiqib ketdi. Uning nayzi tutgan qo'llari kuyishib, qo'lidan nayzi tushib ketgili tas qoldi. Tumurbek qattiq og'riqqa bardoshlik berib, yigitning bo'yniga sanchimoqchi bo'lib, nayzini shiddat bilan urishiga yigit chaqqonlik bilan ot ustida o'ngisiga yetib oldi. Nayzisining uchi uning bo'yniga sanchilmay, dubulg'isining bo'qchini ilib olib uzatdi. Yigitning beshidagi dubulg'isi yerga tushib ketib, qunduzdek sumbul chochlari xuddi egizdan pastga shaqirab tushgan tog' suyidek uning yelkasiga yeyilib tushdi. Yigit aslida lavlari lahal badaxshanda qizil, chochlari sho'q qo'ziningidek budur-budur, bir qarashdilla jonni ilib jangalda qo'yg'idek 14 kunlik to'lin ay sahib Jamal bir qiz edi. "O'ljoy turkani bu. Bu Amir Qazg'inning navri qizi", deyishdi atrofdagi tomosha ko'rayotganlar. Tumurbek birdilla qo'lidagi qilichni ko'tarib qizning beshida aylantirdi-yu, urmasdan to'xtab oldi. Sahib Jamal, "Nima qilish o'rnidan?" deb so'ragan edi. Tumurbek uningga, "Qiz ekansan, beshingga qilich ursam nomardlik qilgan bo'lmandiman. Nadimi mard erning quroli, xotin qizning qinida bo'yalgan ish bor", dedi kulib. Ondan bir kuchunibla Heliqi Sahib Jamalni atning ustidan dast ko'tarib yulib oldi-da, asta yerga tashlab qo'ydi. Odamlar orasida Tumurbekning mardu mardonaligiga qoyil bo'lib, aprillar o'qidi. Sahib Jamal qiz Tumurbekning qo'lini so'ydi va "Ey bahodir yigit, o'zimni sana berishildim", dedi. "Ey bahodir qiz, menmi o'zimni sana atadim", dedi Tumurbekning uningga javoban. "Hozirning o'zida ota-onangga savchi avatgayman. Katta to'ymash tomosha bilan seni amrimga olg'ayman." Keyingi chaqlarda bevafo Palak Tumurbekka ta'tir beqib, ta'tir qismat jangalda qanqib yurganda, ana shu vafodor xotini O'ljoy Turkan jafo mushaqqat jangalini uning bilan birga kesgan, uning qo'liga qo'l, putiga put bo'lib ishlarda umrlik sirdosh bo'lgan edi. Xonning xizmatkori Tashtimur Bahodirga To'g'liq Timurxonning uni va mamlakatning yarg'uch begi, To'g'lat qabilasining ulus begi, Mara Unhayr naibi va arkani davlat xonlarining
Алтын Кубылык сарайга кеңешке чакырып атканлыгын хабар кылды. Turgavutlar tümäniň ämiri Taşdömür Bahadır ularny başlap Şahin şibinin içige kirgende han koluda bir mektupny tutup tahyt aldyda öýri turgan idi. Tönögün men barlaslarynyň köragan urgudan Ämir Temür köragan diýdigan bir bagnyň maňa äwetgen mektubyny tapşyryp aldym. Ayal Janaby mühürdar yallyk taýşy uny sizlerge okup bergey. Andan pikirimlerini oturup koýgayslar. Han sözünü tügütüp, koludyky heliki mektupny mühürdar pütükçe yallyk taýşyga sundy. Wa okun dep emir kıldy. Baş üstüge, han alileri, dedi yallyk taýşy kolluk bildirip. Andan mektupny okuşga başlady. Azirde uğan Tangri azgırlık ve yamallıkның karametler anlamy ve kabiliyetlik sehirlik kiyimlerini kimlerinin de boyuğa münasip kılıdı ve kimlerinin de katı kıymetlige layık keledi. Yani kimlerin de zalanet tünüdün, cehalet çörüdün keltirip uğan Tangri'nin aptat mesellik nuru bilen münavar kılıdı. Şeriatның şifalık şarapet sulardan demiri kıldırdı. Eğer uğan Tangri halasa, padişah haqqallarynyň taxty-baxty, izzet hürmetini hak tuprak bilen ara barabar kılıp taşlayıp. Rahmetlik Kazanxan Sultan qattiq qar köşküni astyda qalgan naçar muhitda Ämir Qazgın barlas we güçler taň bolmagan jangda uruşdy we Qarşy şäheriniň ýenida ýeňilip öldürildi. Nihayet Barlas Ämiri Haji Taragay bu kalaymaqan vaziyetni oňşaş üçin köp tirişçanlyk görsetken bolsumu, amma mahara ünhaýer halky üstüge türülüp kelýatgan dehşetlik selsüýdek bastyryp kelýatgan bu isyan, bu tabriqi bohranyny çep paýlamay ahyry keşni bekarlap geçişge mejbur boldy. Tagamnyň geçip ketişi jemaatymyzyň Barlas goýmytke mertebesinden qurup kirişige sebäpçi bolmakda. Biz davamlı kan töküşünü halmayız. Lekin her kandak bedel töleştim ayanmay, el ulusunun menfaati üçün barlıkını kurban berişke bel bağıldım. Janaby Han alilerden ilgeriki Çağatay hanları arasında gerçi merhum Burak Han ve Burak Han'dan keyin Kebek Han özlerinin Müslüman bolganlygyny jakarlaşkan bolsumu, amma onundan keyinki Moğol hanları ve Moğol ulusu İslamda rüşidi tapalmapdy. Belki İslam'dan yenilip iki alamlık mürtet boluşupdu ve cehennem yolunu tutuşupdu. Elhal, qaçanki Çağatay memleketinin taxtı saltanatının tacını huri, siz kim Moğol ulusu da Cenab-ı Haqqan alilerinin beşida karar tapkandan keyin Çağatay memleketide İslam taltöküs rüşidi hasıl bolduğanlygyga işençimiz kamil boldy. İslam hürriyetiga daxil boluşdek bu kadar uluk ve ali mertebe, bu kadar köpi fethi nusrat, bu kadar ulugluk ve şam saltanat siz haqqan alilerden ilgeriki hem keyinki hiçbir Moğol haqqanyga herkes munisip bolmaz. Biz güçlük ve adil haqqanyň hökümdarlygy astyda yaşaşyny halaýmyz. Mana şunun üçin Çağatay Hany siz Tuğluk Temürhan alilerga baş igişini halaýmyz. Siz fakat sizler ve bizge hiç akrabalarımızga yer ve nan bere alaysız. Xuddi yıldızlar quyoşga baqqandek, daryo dengizler okeanga aqqandek, bütün el ulusunun kalbi siz Cenab-ı Haqqan alilerga yüzlenmekde. Biz siz Cenab-ı Haqqan alilerini bütün Çağatay memleketinin birden bir taxit sahibi dep tunuduq ve itiraf kıldık. Nama ve salam, gep tamam.